Qarang-da. Mana Ukrainani 2014-yilda o'sha mana shunaqa korrupsiya, poraxo'rlik, o'zi xalq xohlamagan prezident nimaga chiqqanda? Bo'lgan, xullas. Mana shunaqa narsadan norozi bo'lib 2014-yil mana Ukraina. Ko'rinyaptimi yo'qmi masalaga? Ne Xullas, mana shunday xalqi o'zi shunaqa bir urushni 2014 yil yoki milisalar qo'riqlab turgan, endi namoyishga chiqqandan keyin birinchi ichki ishlarga to'g'ri kelamizda duch kelinadi, boshqa hech kim bilan duch kelmaydi. Xuddi ichki ishlarni ham ayovsiz o'sha nima qilib kirib, ular ham urgan bularni, bularni ham otgan, o'shanda ham qaytmay odamlar shunday borib prezidentini almashtirdi. Va o'zi xohlagan odamlarni qo'ydi prezidentlikka ham, dumaga ham, o'sha merlikka ham, masalan, Ukrainani bokschisi bor edi, Vladimir Klichko degan, hamma taniydi. Ana shuni qo'ydi. O'ziga xohlagan, o'zlarini yaxshi ko'rdi, o'sha odamni qo'ydi. U boshqarilmaydi dedik-ku bizga, kadrlar bizga muammoda deb qo'ya. Xuddi bo'yaki, u qanday odam boshqarish kerak? Halkı o'zi yaxshi ko'rgan odam boshqaruvlar nima farqi bor? Halk namozxon odamni yaxshi ko'ryapti. Namozxon odam kelsin boshqarsin davlatni. Nima kerak u? Mahallani yo boshqa. Lekin o'zicha chiqib ketmay ekan hech kim. Mana shunday to'polang bilan chiqib ketgan. Mana bugun halk o'shanday o'ziga ma'qul odam bilan ishlasa, o'shanday o'zi basqaroboz edi. Xalq o'zi xohladi, o'sha saylar basqaroboz bo'lsa. Lekin qarangda. Lekin o'sha xalqi bilan birga turibdi hozir. Chiqib ketmadi. Bir xil aytadi, chiqib ketsa uyatda, falonda deb bu yoqda ovozda aytish oson. Lekin xalq bilan turish qiyinda. Endi vahima bo'lib turgan paytda xalq bilan turish qiyin. Ko'rdingizmi Ukraina xalqi?